Samarqandda quvurni ta'mirlayotgan ikki ishchi tuproq bosib qolishi oqibatida halok bo'ldi. Shuhrat Abdurahmonov tibbiyot xodimlariga bo'layotgan tajovuzlar haqida: xalqimiz haqidan ham ko'proq narsani talab qiladigan bo'lib ketgan. Farg'onalik erkak norasmiy xotini bilan birga o'z ayoli va ikki bolasini tirikligini kanalga tashlab yubordi. Prezidentga nisbatan suiqasd tayyorlangani ma'lum qilindi. Rossiyada o'zbekistonlik murabbiy o'z shogirdini zo'rlaganlikda gumonlanmoqda. Buyuk Britaniya elchisi Toshkent shahar hokimi izohlardan xavotirda. O'zbekiston bayrog'iga qizil rangni qo'yishni kim taklif qilgan? Aktrisa Gavhar Sharipova vafot etdi. Opa-singillar seriali bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Gavhar Sharipova vafot etdi. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdog'larni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki ozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yokida bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli BKK TV kanalining aziz obunachilari. Bugun bizda bir xabar bor. Gavhar Sharipova, ya'ni o'zimizning milliy kinolarimizni, seriallarimizni juda ham o'zining rollari bilan tanilgan, ijodlari bilan tanilgan inson vafot etdi. Ularning oila a'zolariga hamdardlik bildirib qolamiz, albatta kanalimiz va jamoamiz nomidan. Va shu qatorda esa Qashqadaryoda bo'lgan aktrisa voqeasi bilan ham batafsil tanishib o'tasiz. Bugun bizda dunyo yangiliklari, O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalar va kunning eng dolzarb muammolari haqidagi o'zimizning video xabarlarimiz bilan tanishasiz. Albatta ushbu kanalimizga obuna bo'lasiz va ushbu xabarlarga esa like tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Prezidentga nisbatan suiqasd tayyorlangani ma'lum qilindi. Boliviya hukumati vazirligi mamlakatning vaqtinchalik prezidenti Janin Anyesga nisbatan suiqasd tayyorlanganini ma'lum qildi va unga Beni departamentiga bormaslikni tavsiya qildi. Anyesga nisbatan hujum uyushtirishni rejalashtirgan jinoiy guruh fosh qilindi deb ma'lum qildi vazirlik rahbari Arturo Murillo. Murillo shuningdek vazirlik vaqtinchalik prezident vazifasini bajaruvchi Anyesga bayram tadbirlarida qatnashish uchun Beni departamentiga bormaslikni tavsiya qilganini aytdi. Boliviyada 20-oktyabr kuni o'tkazilgan prezidentlik saylovida Evo Morales g'alaba qozondi, ammo uning asosiy raqibi Carlos Mesa ovoz berish natijalarini tan olmadi. Boliviya qurolli kuchlari Moralesni lavozimini tark etishga chaqirdi, shundan so'ng u iste'foga chiqqanini e'lon qildi. Qashqadaryo viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmatining ma'lumot berishicha, voqea 18 noyabrdan 19 noyabrga o'tar kechasi soat 1:00 da sodir bo'lgan. G'uzor tumanining Yorg'uncha qishlog'ida harakatlanib ketayotgan avtobusda yo'lovchi sifatida Surxondaryo viloyatidan Samarqand viloyatiga ketayotgan aktrisa haydovchiga avtobusni to'xtatishini, tushib qolishini aytgan. Biroq haydovchining ogohlantirishi va avtobus tez harakatlanayotgani haqida ogohlantirishiga qaramasdan avtobus eshigini ochuvchi tugmani bosib, yurib ketayotgan avtobusdan tushishga uringan va baxtsiz hodisa sabab voqea joyida vafot etgan. Aktrisa Gavhar Sharipova vafot etdi. Opa-singillar seriali bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Gavhar Sharipova vafot etdi. Qalampiroz manbasining xabar berishicha, aktrisa kecha 18 noyabr kuni Qashqadaryo viloyatida yo'l transport hodisasiga uchrab vafot etgan. U o'zi tug'ilib o'sgan Navoiy viloyatida dafn etiladi. Oilada 6 qizning biri bo'lgan Gavhar Toshkent davlat san'at oliygohining drama teatr va kino aktyorligi yo'nalishida tahsil olgan. U nafaqat aktrisa, balki shoira ham bo'lib, she'rlar yozib turardi. Uning she'rlari bir necha xonandalar tomonidan qo'shiq qilib kuylangan. Shuhrat Abdurahmonov tibbiyot xodimlariga bo'layotgan tajovuzlar haqida: xalqimiz haqidan ham ko'proq narsani talab qiladigan bo'lib ketgan. O'zbekistonda so'nggi vaqtlarda tibbiyot xodimlariga tajovuzlar ko'payib ketdi. Andijon viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonovning fikricha, bu tajovuzlar soni vaqt o'tishi bilan asta-sekin kamayib, hammasi o'z iziga tushib ketadi. Viloyat hokimining so'zlaridan Daryo muxbiri Musulmonbek Ibrohimov iqtibos keltirmoqda. Hokimning fikricha, odamlarning haqidan ham ko'p narsani talab qilayotgani O'zbekiston kabi o'tish davridagi yangilanayotgan mamlakatlar uchun xos va hali hammasi joyiga tushadi.
Bugungi yangilanayotgan O'zbekistonda xalqimiz ham juda gapiradigan, huquqini qolaversa haqidan ham ko'proq narsani talab qiladigan bo'lib ketgan. Tibbiyot xodimlariga bo'layotgan har xil tajovuzlarning baridan biz ham xabardormiz. Xudo xohlasa hammasi joyiga tushadi. Hozir biz o'tish davridamiz degan Shuhratbek Abdurahmonov. Buyuk Britaniya elchisi Toshkent shahar hokimi izohlardan xavotirda. Buyuk Britaniyaning favqulodda va muxtor elchisi Timothy Torlot so'nggi kunlarda barchaning diqqat e'tibori tushgan masalaga o'z munosabatini bildirdi. Afsuski, men hali Toshkent hokimi bilan uchrashmaganman. Uning so'nggi izohlari meni xavotirga solmoqda. Jurnalistlarning xavfsizligi ommaviy axborot vositalari erkinligining asosiy prinsipidir. Buyuk Britaniya har doim jurnalistlarni himoya qiladi va erkin ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlaydi. Uchrashganda buni muhokama qilishni orziqib kutaman deb yozgan elchi janoblari. Farg'onalik erkak norasmiy xotini bilan birga o'z ayoli va 2 bolasini tiriklayin kanalga tashlab yubordi. Farg'onada 29 yoshli erkak shar'iy nikohdagi xotini bilan kelishib, hali qonunan ajrashmagan rafiqasi va 2 nafar farzandini katta Farg'ona kanaliga tashlab yubordi. Qayd etilishicha, erkak va ayolni bunday qotillikka qo'l urishga 22 million so'mlik aliment puli majbur qilgan. 29 yoshli Laziz Qaydarov birinchi xotini bilan 2011-yilda turmush qurgan hamda 2013-yilda ajrashgan. Ularning 2 nafari farzandi bor edi. Ajrimdan so'ng Laziz Qaydarovga voyaga yetmagan farzandlar uchun aliment to'lash majburiyati yuklangan. Biroq u bir necha yillar mobaynida otalik burchini bajarmagan. Aliment qarzi esa 22 milliondan oshib ketgan. 2019-yilning aprel oyida aliment masalasi Bog'dod tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudda ko'rib chiqildi hamda Laziz Qaydarovga 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Birinchi turmush o'rtog'ining alimentlarni oldin mazmundagi tilxat asosida ma'muriy qamoqdan ozod etilgan Laziz Qaydarov bu orada Gulsanam Qodirova bilan shar'iy nikohda yashab kelayotgan edi. Sud hukmi bilan Laziz Qaydarov 19 yilga, Gulsanam Qodirova esa 13 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Rossiyada o'zbekistonlik murabbiy o'z shogirdini zo'rlaganlikda gumonlanmoqda. Rossiyaning Leningrad viloyati Viborg tumanida sharq yakkakurashlari bo'yicha murabbiy o'zining voyaga yetmagan tarbiyalanuvchisiga nisbatan jinsiy zo'ravonlik qilganlikda gumonlanmoqda. Murabbiy 48 yoshli O'zbekiston fuqarosi bo'lib, mahalliy sport klubida ishlagan. 16 yoshli qizning otasi politsiyaga murojaat qilgan. 13 noyabr kuni holat bo'yicha voyaga yetmagan shaxsga nisbatan jinsiy zo'rlik moddasi asosida jinoiy ish qo'zg'atilgan. Qiz tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, murabbiy 2018-yilda sport klubining binosida uni zo'rlagan. Gumonlanuvchi Rossiyaga 2018-yilda borgan. Erkak 2 sutkaga qamoqqa olingan. Yaqin vaqt ichida unga nisbatan qo'llaniladigan ehtiyot chorasi bo'yicha qaror qabul qilinadi. O'zbekiston bayrog'iga qizil rangni qo'shishni kim taklif qilgan? Kecha O'zbekiston davlat bayrog'i qabul qilingan kun sifatida nishonlangandi. Undagi ranglarni tanlash ham o'ziga xos tarix bo'lgan. Oliy kengashda davlatimiz bayrog'i qabul qilinayotganda ko'p bahs tortishuvlar bo'lgan. Oxir-oqibat bugungi kundagi shakli bir ovozdan qabul qilingan edi degan O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azim. Hammaga ma'lum moviy rang osmonning dunyo rangi, oq rang poklik, muqaddas, tinchlik ramzi, yashil mangulik rangidir. Ana shu uch rang ma'qullanganda O'zbekiston qahramoni xalq shoiri Erkin Vohidov birinchi prezident Islom Karimovga bayroqqa qizil rangni ham qo'shishni taklif qilgan. Muqaddas ramzlar xususan tug' bayroqni asrab qolish yo'lida o'z jondan ham kechgan ajdodlarimiz sharafiga bayroqdagi oq rangning ikki tarafiga qizil chiziq chizilgan deyiladi Usmon Azim so'zida. Samarqandda quvurni ta'mirlayotgan ikki ishchi tuproq bosib qolishi oqibatida halok bo'ldi. Samarqand shahri Xishrav ko'chasida yollama ishchi sifatida jalb etilgan Enri va Pada suvoqi va quvurda ta'mirlash ishlarini olib borayotganda ularni kutilmaganda tuproq bosib qoldi. Postozning yozishicha voqea 13 noyabr kuni soat 12:30larda yuz bergan. Oqibatda Enri va PD voqea joyida halok bo'lgan. Jasadlar sud tibbiy ekspertizasiga yuborilgan.